Mana Amerikani Nyu York shtatida biza. Murod aka, bir narsa devoring. Mana mashinani ustiga kurka o'tiryapti, mana qaranglar, mana sizlarga shu qiziq voqeani endi yurgani ko'chada ham yurganlari ko'p, bu mashinani ustiga o'tiryapti, mana buni qaranglar. Ana ana bittasi dovonda o'tiribdi. Maza qilib mana. Hech kim bularni mushugini pisht demaydi mana. Kurkani qarang chiroyliligini. Yaqin borsam ketib qoladi. Qarang mana buni qarang, mashinani ustida mana. Ford ekan. Ford degan mashina ekan mana. Sizlarga bir anaqa bo'lsin deb. Nyu York shtati mana nomerlari ham turibdi. Nyu York shtati. Turishini qarang buni, chiroyliligini.